Amarant restoranda 6 xil zal borligini bilarmidingiz? Har bir zalimiz 30 ta keng kabinalarimiz o'ziga xos dizaynga ega. Birinchi qavatdagi oilaviy zalimiz jonli instrumental musiqa yaranglaydigan sokin va nafis atmosferaga ega. Suhbatlar va taomlardan rohatlanish uchun juda qulay. Ikkinchi qavatdagi bardo zalimiz musiqali zal. Bu yerda DJ va raqs maydoni doim avjida. Eng yorqin bayramlar, yorqin tadbirlar aynan shu yerda o'tadi. Uchinchi qavatda esa steak house. Bu eng zalimiz haqiqiy go'sht sevuvchilar uchun yaratilgan. Banket zalimiz 300 kishigacha mehmonlar uchun mo'ljallangan. Katta to'ylar, bayram tadbirlari va tantanali kechalar uchun ideal tanlov. Desert zalimiz 40-50 kishilik oila davrasida iliq kechalar uchun yoki do'stlar bilan tug'ilgan kunni nishonlash uchun ayni joyi. Bundan tashqari 20-30 kishilik klassik zalimiz ham mavjud. Yopiq uchrashuvlar va tinchlikda o'tadigan tadbirlar uchun eng to'g'ri tanlov. Qanday bayram bo'lishidan qat'iy nazar, biz sizga eng mos zalni va muhitni tanlashga yordam beramiz. Joy band qilish uchun bizga qo'ng'iroq qiling.